Президент Талим Осасалара агентлиги тизимидаги президент мактаблари ijod va yangi 168-ta ixtisoslashgan maktablar uchun onlayn qabul boshlandi. Hujjat topshiruvchilar uchun qulaylik yaratish maqsadida esa agentlikda soat 8:00 dan 20:00 gacha kol markazi o'z ish faoliyatini olib bormoqda. Barcha maktablar uchun hujjatlar ariza.pima.uz sayti orqali faqat onlayn qabul qilinadi. Saytga kirishdan avval tug'ilganlik to'g'risidagi guvohnoma, 3×4 hajmidagi bir dona fotosurat, maktab direktorining imzo va muhri bilan tasdiqlangan baholash tabelining elektron shaklini tayyorlash zarur. Talabgorlarimiz ko'pincha tabelni yuklayotganda tabelni o'zini yuklab qo'yishyapti. Asliga to'g'ri degan muhri yo'q tabellarni yuklashgani uchun qabul qilinmayapti hujjatligisi. Faqatgina prezident maktablariga hujjat topshirish uchun alohida anketa to'ldirish ham zarur. Ushbu o'quv yilida har bir prezident maktabining 4-sinflariga 24 nafardan respublika bo'yicha jami 336 nafar o'quvchi saralab olinadi. Asosiy talab esa matematika va tabiatshunoslik fanlaridan yillik baholar a'lo bo'lishi talab etiladi. 5-sinf o'quvchilari prezident maktabiga ham Al-Xorazmiy maktabiga ham yangi ochilgan ixtisos aniq fanlarga yo'naltirilgan maktablarga topshira oladi. Tabiiy fanlarga ixtisoslashtirilgan maktablarga 7-sinfdan qabul bo'ladi. Respublika olimpiadalarida 1-2 hamda 3 o'rinni egallagan talabgorlar o'zini hududidagi ixtisos maktablariga imtiyoz asosida qabul qilinadi. Prezident maktablariga imtihonlar iyul oyida, ixtisoslashgan maktablar uchun avgust oyida o'tkaziladi. Yangi o'quv yilidan vazirlik idora va tashkilotlar tasarrufida bo'lgan 23 ta ixtisoslashgan maktab internat hamda 145 ta ixtisoslashgan maktab o'z faoliyatini yo'lga qo'yadi. Lekin ushbu maktablarga hujjat topshirayotganda talabgor o'z hududidagi maktabni tanlashi zarur. Misol qilib aytganda, Samarqand viloyatidagi talabgor faqat Samarqand shahridagi viloyatidagi ixtisoslashtirilgan hamda prezident maktabiga hujjatlarini topshira oladi. Qabul jarayonlari bo'yicha Muhammad Al-Xorazmiy nomidagi ixtisoslashgan maktabda matbuot anjumani ham o'tkazildi. Sizlarga SMS xabar beriladi, ya'ni qayerda, qachon, qaysi vaqtda imtihon topshirib ketish kerakligi SMS to'g'risida barcha ixtisoslarga ana shu yillarda sizlarga raqamlar va elektron manzillarda demak ertadan bugundan boshlab qarab qo'yishinglar va imtihonlar qaysi kuni qaysi kunda bo'lishini nazorat qilib qo'yishlarini so'raymiz. Unda qabul jarayonlari 20-iyungacha davom etishi va onlayn hujjat topshirgandan so'ng identifikatsiya raqamini olish kerakligi aytib o'tildi. Eslatib o'tamiz, agar hujjat topshirish jarayonlarida qandaydir muammo yoki tushunmovchilik paydo bo'lsa, 12:06 raqamiga telefon qilishingiz mumkin. Umida Qodirova, Jasur Arslonov, Xo'jakbar Bahodirov, Markaziy studiya uchun.